Toshkentga borib mehnat migratsiyasidan keldim-da bu ishga. Rossiya o'zbeklarimizni majburlab urushga olib ketmoqda. Mana aldabob kelib qo'yishgandan keyin hujjatlarimni olib qo'yishdi. Bugun bu fuqaroni boshiga tushgan kulfat ertaga sizni ham boshingizga tushishi mumkin. Aziz musofirdagi vatandoshlar. Ko'zida jiqqa yosh bilan oilasini baqish uchun Rossiyaga borgan o'zbek fuqarosi hozir daladashda berkinib, video murojaat bilan yuzlandi. Ulyanskiyda mana. Osha katta kanali bo'yidamiz. Ertaga bizni uje bu urushga olib ketyapti. Va bu hammasi emas. Bizga yana bir boshqa manbani aytishiga qaraganda Rossiyada reyd boshlangan va ro'molli qizlarni ro'mollarini yechirayotganligi haqida ham gap boradi. Ko'plab o'zbek fuqarolar hozirda har xil qamoq yoki arestga o'xshagan joylardaligi ham ma'lum. Aziz yurtdoshlar, hozir videoni o'zingiz batafsil tomosha qilasiz. Agar malol kelmasa, ikki og'iz kommentariyaga fikringizni yozasiz degan umiddaman. Chunki noiloj sodda o'zbek xalqi aynan sizni fikringizni o'qib, ko'rib, xulosa chiqaradi. Biladigan biladi, bilmaydigan esa bilmaydi. Agar malol kelmasa, aziz yurtdoshlar, o'zbegim uchun, o'sha yerda ishlab yurgan o'zbek vatandoshlarimiz uchun bitta moshni like bosasiz degan umiddaman. Chunki bu videoni rus millati ham tomosha qiladi. Demak, videoni boshladik. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev va siz ayni onda Maks Madiyev kanaldasiz. Kanalda mehmonlar albatta obuna bo'lishligini iltimos qilaman. Chunki kanalimiz 1 million va 2 million bo'lishga sizlarning yordamingiz kerak bo'ladi. Bizga yetib kelgan ma'lumotga ko'ra, o'zbek akamizni majburlab va unga qo'shimcha qolgan fuqarolar ham mavjud. Urushga olib ketayotganligi, urushga to'g'ridan-to'g'ri obormasdan ularni bir dala dashtda berkinib o'tirishligini majburlagan soldatlar ularga har xil ta'ziqlar o'tkazayotganligi haqida gap boradi. Bu hammasi ham emas. Kunigacha yana bir boshqa taraflama yetib kelgan ma'lumotlarga ko'ra, bilasizlarki, u yerda ko'p o'zbek fuqarolari proraplik qilishadi, ko'plab qo'llarda o'zbek fuqarolarini ishlatishadi va oylikni olib ularga tarqatib beradi. Ammo ba'zi bir firmalar ham ularni pastava qilib, urushga yo'natishlik uchun oyliklarni bermaslar, buni o'sha buxgalterlarni pastava qilib ularni ham jo'natib yuborgani va ayniqsa o'sha hozirgi arestlarda har xil o'sha turem abizyanik deb qo'yishadi, o'sha yerdagi joylarda ro'molli qizlarni ham ochirib ro'mollarini yechirayotgani, ya'ni dinimizga ham qarama-qarshi ishlar amalga oshirilganligi haqida har xil ma'lumotlar yetib kelmoqda. Aziz vatandoshlar, bugun biz ayniqsa o'sha isbotlangan ma'lumotga qo'l uramiz. Bizga murojaat qilgan aka bo'lgan holatni o'zi batafsil to'liq tushuntirib beradi. Marhamat, videoni tomosha qiling. Hammani xabari bor. Umraga borish juda ham oson bo'lib ketdi va narx-navolar borgan sari arzonlashmoqda. Lekin bir narsaga e'tibor berishingizni xohlardimki, 100-200 dollardan qochib, arzoniga uchib ota-onangiz yoki o'zingizni o'sha umra safarlaridan yubormang. Sababi u yerga borayotgan yosh katta keksalar bo'lsin, yoshlar bo'lsin, ovqatsizlikdan, yaxshi anovi vitsizlikdan, otelni yomonligidan aziyat chekishmoqda. O'shaning uchun tavsiya qilingan, isbotlangan turlarga murojaat qilishingizni xohlardim. Shaxsan men sizlarga Abdulloh Hilol umra safarini tavsiya qilaman. Chunki bizning vakillarimiz u yerga tashrif buyurishdi. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Mana biz Abdulloh Hilol umra travel orqali Makka shahriga yetib keldik. Gostinitsalarimiz juda ham shinam, uch mahal issiq ovqat ellik boshimizga esa gap yo'q. Abdulloh Hilol umra traveli sizlarga tavsiya qilaman. Assalomu alaykum. Yana bir bor mana ko'rayotgan bo'lsangiz, hozir endi telefonni internet orqali chiqyapti. Mana mana bu hozir ko'ryapsizmi, kanal bor bu yerda. Ulyanskiyda mana. Osha katta kanali bo'yidamiz. Ertaga bizni uje bu urushga olib ketyapti. Sizdan bir iltimos, qiynalib ketdim. Ular majburlab jo'natyapti-da. Lekin bu yerda o'zbeklar bor ekan, kim o'z xohishi bilan, kim majburlab, lekin ular har xil joyda.
Sizden iltimos dolaga bir murojaat qiling, nomimdan iltimos sizdan Nodir Bey. Yaxshimisiz aka? Yaxshiman, o'xshaman. Bo'ladi. Bu Toshkent viloyati mehnat migratsiyasidan keldim-da, bu ishga. Bryanskdamisiz? Bryansk? Yo'q. Bryanskmisiz? Moskovskiy oblast? Moskovskiy oblastdamisiz? Moskovskiy oblastda? Yo'q. Hozirman boshqa joyda. Qayerdasiz hozir? Lokatsiyangiz qayerda hozir? Hozirgi paytda qayerdasiz? Adresingiz? Ukraina degan joy bor ekan. Bir qishloqni bilmayman, o'sha yerdan. Kim tomonidan majburlab olib ketildi aka sizni? Isim familiyangiz nima aka? Shunday. Isim familiyangiz aytib o'ring. Mir Jakubarov Avaz. Avaz aka. Avaz aka, siz bilan nechi kishi o'zbeklarimizdan? O'zbeklarimizdan 20 kishimidi yo boshqalarmi? Yo'q, boshqalar. Sizdan oldin kim edi ashlar? O'zbeklarmi ko'rdingizmi? O'zbeklar bormi? O'zbekmidi yo rus millatga mansubmi yo ukrainslar kim edi ular? Ketganlar. O'zbeklarimiz, bizi yurtdoshlarimiz bormidi o'sha 10 kishini ichida? Sizdan tashqari. 20 kishi. Xo'p, asha 20 kishining ichida o'zbek millatiga mansub odamlar bormidi o'sha O'zbekiston fuqarolari? O'zbek edi? Ularni har kunda 20 ta o'g'il bor edi. Qaysi xodimlar tomonidan? Qaysi xodimlar tomonidan sizni majburlab olib ketildi aka? Olib ketilyapti hozir. Rossiyani militsiyalarimi kim ular? Tushunarli. Bu murojaatni hozirgi paytda kimga qilmoqchisiz aka? Bo'ldi, yordam beramiz. Biz aynan sizni murojaatingizni ijtimoiy tarmoqqa yoritamiz aka. Qarshiligingiz yo'qmi? Orientir qayerda joylashgan endi? Orientirini, orientir bormi? Katta kanal? Katta kanal yo'q. Tushunarli, aka, qarang. Hozir atrofda syomka qilib menga tashlab bera olasizmi? Ha, mashina nomerga atrofingizni nima bo'lsa shunday ko'rinadigan darajada syomka qilib tashlab bering. Na, hozir bizga qorong'ida bo'lib
Yo, ko'rdim, Nodirdan hozir keldi hammasi. Gruppaga tushdi aka. Faqat jicha orientir kerakda ko'proq aka, orientir. Biror narsa bo'lsa, agar ashetda odamlar bo'lsa, odamlarni ham syomka qilib tashlab bering aka menga. Ko'proq ma'lumot kerak aka. Qochib ketsangiz bo'lmaydimi hozir, ketib yorsangiz? Bo'ldi, tushundim. Ketib yorsangiz bo'lmaydimi aka? Hozir chiqib ketsangiz bo'lmaydimi? O'sha soqchilarni videoga olib bera olmaysizmi? O'sha soqchilarni birortasini ehtiyot qilib aka, imkoniyat qilib tashlab bera olmaysizmi? Qarab turgan soqchimi yo nima u maskada yuribdimi yo to'g'ri yuribdimi? Hozir sizlarni qulplab qo'ymaganmi abaqqa? Kim bomba tashiydi? Dron. Dron. Dronda poylaydimi bular? Chegaraga necha kilometr hozir aka siz turgan joy? Aka. Bo'ldi, telefoningizni nomeringizni aka bo'lmasam ekranga qo'yib qo'yaman telefon nomeringizni aka. Avaz aka. Avaz aka. Alo. Avaz aka. Hozir mana turgan joyingiz nimaning ichida turibsiz hozir siz? Birorta binoning ichida turibsizmi? Oldingizda hozir birortasi bormi? Yo'q. Qochib chiqib ketsangiz bo'lmaydimi, ketib yuborsangiz aka, qorong'i ekan hozir. Mina qo'yib qo'ygan, qo'yib yuborganmi? Aka, nima bo'lgan taqdirda ham bormang urushga aka. Borsiz tamom aka. Bu Qurolam berdimi qo'lingizga hali? Asi birorta informatsiya bo'lsa aka bering yana nimani biror narsani gapirishgandir aka. Birorta batalyonni gapirishgandir, yana qanaqadir narsani gapirishgandir. Bering u aka. ChVK'ga tiqib qo'yishdimi? Nimaga tiqishdi siz hozir aka? Ishlayotgan, ishlayotgan, marazadan borib yuboraman. Shunday qo'lni qolib ketdi, borib, yordam beradi bular.
Aka, elchixona ko'radi xudo xolasa bu videoni. Rahbariyat ko'radi. Xudo xolasa sizga chiqishadi aka aloqaga. Sizga aloqaga chiqishadi aka. Siz bu holatga qanday qaraysiz? Albatta sizni fikringiz bizga juda ham muhim. Chunki aynan bu inson va bunga o'xshagan ba'zi bir o'zbeklar, sodda o'zbeklarimiz maslahatga muhtoj. O'shaning uchun ham iltimos qilardimki, kommentariyaga uzun-uzun, to'liq-to'liq masalalarni, fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Xo'p, aziz yurtdoshlar, yana bir muhim xabarni sizlarga yetkazib qo'ymoqchiman. Xabaringlar bor, bundan oldingi videoyimda men o'sha mashhur TikTokchi, bloger murojaat bilan yuzlangan edi, haqdan pul so'rab. O'sha narsani men ommaga olib chiqdim va o'zi ham tomosha qildi. Siz yozayotgan har bitta fikrlarni o'qib chiqdi va video murojaat tashlabdi. Endi bu videosi rost mi, yolg'on mi, bizga qorong'u. Sababi haqiqatdan ham otilgan pul kimgadir otilsangiz, sizni bitta kichkina murojaatingiz bilan boshqa millat timbo'li pulingiz qaytarib bermaydi. Bu boshdan qilingan balki plan edi haqdan pul yig'ish. Qarasa unaqa katta summa ham yig'ilgani yo'q. O'shaning uchun ham pulni qaytarib beryapti deb mavzuni yopib qo'ygan bo'lishi ham mumkin. Nima bo'lganda ham maladesh mavzuni yopdi asosiysi va tushgan summalar ham taxminan 2,5 ming dollarcha 3 ming dollarga yaqin summa tushgan. O'sha tushgan summani ehson qilaylik degan bahonalar ham bor. Xo'p, endi bu rostdan ham qiladimi, qilmaydimi o'zini vijdoniga havola deb qolaman va sizlarga o'sha videoni taqdim qilaman. Marhamat. Hammaga assalomu alaykum. Bu videoyim meni juda ham ko'p minutli bo'ladi. Shuni oldindan aytib qo'ymoqchiman. Tushunganingiz uchun kattakon rahmat. Hurmatli do'stlar, men sizlarga ikkita yangilik bo'yicha aloqaga chiqqanman. Bu yangiliklarni eshitdim oldim, men o'zimni fikrimni aytmoqchiman va obunachilarimizga va xalqimizga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Hurmatli obunachilarim va o'zbek xalqi, sizlarga kattakon rahmat, menga qo'ldan kelgancha juda ham ko'p yordam berdinglar va yaxshilik qildinglar. Men o'ylardim, yomon insonlar ko'p bu hayotda deb. Akazvitsa, yaxshi insonlar yomon insonlardan-da ko'proq va ular bu hayotda bor ekan. Men bundan xursandman. Yaxshi insonlar yo'q deb o'ylardim. Akazvitsa bor ekan, ular juda ham ko'p va yomon insonlar ham kam emas. Kechagi voqea, ya'ni meni pulim yo'qolishi, aynan Airbnb programmasidan o'sha mashiniklar meni pulimni olib qo'yishi bo'lgan voqea meni juda katta stressga tushirdi. Men hali bolaman va katta bir davlatga o'zimni, jamoayim va oila a'zolarim bilan kelganman va bu jamoayimni va oila a'zolarimni boquvchisi yagona menman. Stressga tushdim. Har bitta odamni boshida bo'ladi. Men Dubay shahriga kimdandir yordam olaman. Ilida Dubay shahrini menga yo'l yo'rig'ini kimdir ko'rsatadi deb kelmaganman. Bu gap ayrimlarga tegishli. Chunki kecha juda ham ko'pchilik emas, bir qizda 4-5 kishi gapirib chiqishibdi aynan mana shu voqeani. Men ularga bir narsani aytmoqchiman. Meni yaxshi ko'rgan odamlar yaxshi ko'raverishadi. Meni yomon ko'rgan odamlar yomon ko'raverishadi. 5ta barmoq barobar emas. Men odamlarga qarab meni yaxshi ko'rgin deya olmayman yomon ko'rgan odamga. U o'zini fikri. Har bir odam o'zini fikrini aytadi va men har bitta odamning fikrini hurmat qilaman. Yaxshi ko'radigan insonlarga esa katta rahmat aytmoqchiman, shu menga juda ko'p yordam berdinglar. Men bundan xursandman. Men bir kunning ichida kim menga do'st, kim meni yomon ko'radi, kim menga nima qilmoqchi, dushmanlarim maza qilganini ham bildik. Maza qilishga hali shoshilmang, chunki bizda hammasi yaxshi. Mani aybim Dubay shahriga kam pul bilan kelganim bo'ldi. Chunki qolgan pulimni men katta qismini bankka qo'yib kelgan edim va bank bilan aloqaga chiqdik. Ular bizni pulimizni jo'natishyapti, уже bugun yoki ertaga уже kartamizda tushadi. Va Airbnb programmasi meni pulimni to'liq 100% 18 yanvargacha bo'lgan vaqtda qaytarib beraman deb bizaga xabar bergacha bo'lgan vaqtda qaytarib beraman deb bizaga xabar bergan. SMS'larini, screenshotlarini ko'rishingiz mumkin. И даже уша отельге биз яшадик-ку бир хафта уша отелимизни ҳам пулни тўлаб беряпти, яъни уша юқотилган пулдан да ортиқча пулни бизга программа таша беряпти. Шундай экан, мана обуначиларим мана шунча пул ташади картамга ва
Ben bu kartlarını açmam kara gelmiyor doğrusu. Hiç böyle pul çüştü ne kıldı çünkü keçe uyu kıdırış falan avaraydık ve bize uyuya koçup attık. Yakışı uyu havatı ramıyla centerden aldık. Haması zor. Şimdi hem köpçülüğü bize yakışı yardımla birleşti. Artık Kudaga bir hesap şükür uzun mu pulumge aldım. Yani bir tane arsa etmek için ben. Aynen o şey pul çüşkenliği şu pulunu ben brown'a menge hakkı gerekmez ortalığı. Umumam. Kelile şunu ben şu yığılgen pulla eğer karşı bu meseyle hayriye kılıylık. Şu abunacılarım namıdan bitti adam gelmez. Bir neşte adamlarge kıynalıp koyan kem tamillenge ailelege şu pulla hayriye kılıylık. Ben şu pulla hayriye kılmak için ben hiç kimme hakkı gerekmez. Lekin rahmat katta mana shu darajada o'ylab yordam berganingiz uchun. Aziz yurtdoshlar, nima bo'lganda ham chet elda bo'ladimi, O'zbekistonda o'zida bo'ladimi, qiylanib ishlayapsiz va kimgadir pul tashlashda o'ylaning. Chunki siz tashayotgan ehsonlar, siz tashayotgan pullar to'g'ri yo'lga ketmayotgan bo'lishligi mumkin. Sizlar bilan men Muhammadjon va Maksimadiyev kanalida edingiz. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.